Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram azizlar, xalqimizdan tushgan savol al-misoq haqida tushuncha bergan edik. Bugun ana shuni tatimmasini inshaalloh sizlar bilan bo'lishamiz. E'tibor berib kelayotgan bo'lsangiz, biz ko'pincha Marg'ilonda o'tgan ulug' allomalar haqida, ularning qoldirgan asarlaridan istifoda qilamiz. Abdusamad Oxun Qoyil Marg'iloniy aynan al-misoq haqida shunday ta'rif beradilar. Adamdan keltirurda ruhimizdan va'da olgandir. Adamdan keltirurda ruhimizdan va'da olgandir. Inobat halqasini bandalar bo'yniga solgandir. Yaqin nuri kangul ganjinasida jilvalangandir. Havoyi nafs ila dunyoda ba'zidan yo'qolgandir. Yurib shar'iy nabiyda istiqomat aylasanglarchi dedilar. Ya'ni Alloh taborak va taolo yo'qlik olamidan bu dunyoga bizni keltirayotganda ruhimizdan va'da olgan. Mana biz avvalgi chiqishlarimizni aytdik. Adamdan keltirurda ruhimizdan va'da olgandir. Va'da olgan, Robbilaring emasmanmi deganda sen bizni Robbimizsan dedik. Bu orqali nima bo'ldi? Inobat halqasini bandalar bo'yniga solgandir. Shu orqali, ahd olish orqali bandalarni o'ziga haqiqiy banda ekanliklarini nima qildi? Paydo qildi. Ya'ni shu orqali bandalar unga haqiqiy banda bo'ldilar. Bo'ynilariga Allohga inobat, Allohga yuzlanishlik halqasi bo'ynilariga solindi go'yoki. Va eng sharafli halqa banda bo'lishlik. Yaqin nuri kangulgan jinasida jilvalangandir. Va shu ahd al-misoq orqali bandaning qalbida iymon nuri nima bo'ldi? Porpiradi. Iymon nuri yoqildi. Lekin oxirida aytadilarki, afsuslik bilan, mana shu azaldan inson qalbiga yoqilgan iymon nuri nima bo'ladi? Dunyoga kelgandan keyin dunyoda ba'zi odamlardan nima? Havoyi nafs ila dunyoda ba'zidan yo'qolgandir. Nafsu havosiga, shahvatlariga, gunohu ma'siyatlariga berilish sababli qalbga yoqilgan iymon nuri ba'zi odamlarda o'chgan, o'chmagan chog'ida ham nuri juda ham pastlagan deydilar. Shunday deb turib bir nasihat bilan tugatadilarki, yurib shar'iy nabiyda istiqomat aylasanglarchi, gunoh va isyonlar dahshida emas, shariati nabiy payg'ambar alayhissalomning muborak shariatlarida amal qilib, bu orqali iymon nurini kuchaytirib, shu nur bilan yashab, qabrga ham shu nur bilan kirib, qabr zulmatini bu nur yoritib, qiyomatda ham shu nur orqali tirilib va qiyomat zulmatlarida ham shu nur orqali yurib, hisoblardan salomat o'tib, jannatga kirib olsalaring bo'lmaydimi deya xitob qiladilar.